bismillahi alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillah savol kiyik qoni halolmi va bu najosatmi yoki -e -e bundan dori tayyorlansa joizmi debdilar bu kiyik go'shti yeyiladigan hayvonlar turkumidan go'shti yeyiladigan hayvonlarning qoni toza undan dorilar tayyorlansa joiz faqat so'yganda bo'g'izidan chiqadigan qondan emas olloh taolo oyatda aytadi masfuha so'yilganda chiqadigan bo'g'izdan chiqadigan qon harom deydi shunga binoan agar bu kiyikdan tayyorlanayotgan qon yoki boshqa halol hayvonlardan tayyorlanayotgan qon debman uzr ya'ni olinayotgan qon va u qondan tayyorlanayotgan dorilar agar bo'g'izdan chiqqan qondan bo'lsa harom joiz emas bu u masalan go'shtlarni orasidagi tomirlardagi maxsus bir qonlaridan masalan uning mana kiyikni kindigidan qonini olishadi undan misk ham qilishadi shunga o'xshagan maxsus bir qonlar bo'ladigan bu joiz lekin so'yganda bo'g'izdan chiqadigan qon bo'lsa ana undan tayyorlangan dorilarni iste'mol qilish nojoiz u harom bo'ladi lekin najas emas baribir biz doim shu narsani ta'kidlab kelganmiz bir narsa harom degani najas degani emas ya'ni uni yeyish harom xolos kiyimga tegib ketsa boshqa holatlarda najosat bo'ldi degani emas faqat iste'mol qilinadigan narsalargagina ishlatib bo'lmaydi vallohu alam